9 sınıf Jahon tarixi 2-chi mavzu, ya'ni industrial sivilizatsiya. Dastavval mana shu mavzuni nomiga e'tibor berib, mavzuni qanday ma'noni anglatishini, ya'ni bu mavzu ostida qanday ma'lumotlar yashiringanini tushuntirib o'tsak, industriya so'zining ma'nosi ishlab chiqarish degan ma'no bildiradi. Industriya ishlab chiqarish, ya'ni sanoatga asoslangan mashinalar ishlab chiqarish. Biror-bir mahsulotni zavod, fabrikadagi stanok Rusçasiga mashina, ya'ni shunaqa ishlab chiqarishga aytiladi. Sivilizatsiya degani bu shaharlarning paydo bo'lishi va rivojlanishi. Demak, birinchi rejamiz shundan iboratki, industrial sivilizatsiya haqida. Demak, bu narsa haqida o'zi industrial sivilizatsiya degan narsa 19-asrning 50-60 yillarida G'arbiy Yevropa va AQShda sanoat to'ntarishi yuz bergandan keyin bu hodisa tezlashadi. Bu nima degani? Industrial sivilizatsiya atamasi o'rnida industrial jamiyat atamasi ham ishlatila boshlanadi va keng ma'noni anglatadi. Sababi endi insonlar hamma narsani mashinalar orqali bajara boshladilar. Insonlarning hayoti yengillashadi. Bu davrdan boshlab. Jumladan kichik shaharlarda mayda-mayda savdogarlar va hunarmandchilik ishlab chiqarishning pasayib ketishi, shuningdek transportdagi o'zgarishlar, temir yo'l qurilishi, sanoat markazlarining yirik shaharlarga ko'chishi hisobini yuz beradi. Ya'ni aytayaptiki, 19-asrdan bilasizlar, bu temir yo'l asri deb ham nomlanadi. Temir yo'llar butun Yevropani qamrab oladi, xuddi o'rgimchak to'ridek. Sanoat ishlab chiqarish endi mayda emas, yiriklashib boshlanadi va shu tariqa industrial jamiyat shakllanadi. Ikkinchi reja shaharlarning rivojlanishi. Industrial rivojlanish jarayonida shaharlar alohida ahamiyat kasb etadi. Endi shaharlarda aholi soni ko'payib, asosan shahar aholisi sanoatda, ya'ni ishlab chiqarish sohasida band bo'la boshlaydi. Avvalgi shaharlar agrar sanoat shahri bo'lsa, bu ya'ni 19-asrning 50-60 yildan boshlab sanoat agrar. Bu degani birinchi o'rinda zavod, fabrika ishlab chiqarishga asoslangan shaharlarga o'ta boshladi. Jumladan manufaktura ishlab chiqarish endi o'z ahamiyatini yo'qotadi. Manufaktura degani bu mono, yakka holda, ya'ni qo'l mehnatiga asoslangan ishlab chiqarish. Jumladan avval oddiygina misol keltiradigan bo'lsak, gilam Xorazmchasidan nomlanganda g'oli. O'sha gilamlar, ya'ni g'olilar avval bitta yoki 4-5 ta umuman bir jamoa, ya'ni insonlarning juda ko'plab, kerak bo'lsa yillab mahsuli bo'lgan. Gilamni to'qishgan maydalab. Keyinchalik esa Jon Key, James Hargreaves tomonidan ixtiro qilingan to'quv dastgohlari ixtiro qilingandan keyin manufaktura, ya'ni qo'lga asoslangan mehnat o'z kuchini yo'qotadi va endi bu narsani zavod, fabrikalarda mashinalar qilib boshlaydi va insonlarning hayoti yengillasha boshlaydi. Mana sizlarga manufakturaning o'z ahamiyatini yo'qotishi va industrial sivilizatsiyaga o'tish jarayoni. Bu jarayon Yevropaning mashhur davlati bor, bu Buyuk Britaniya hisoblanadi. Bilasizlar, Buyuk Britaniya davlati Yevropaning eng mashhur qirollik davlati hisoblanadi. Ana shu davlatda ertaroq, ana undan keyin esa Germaniyada 19-asrning 70 yillarida bilasizlar, Germaniyada juda ko'plab zavod, fabrika, sanoat korxonalari mavjud. Jahonga mashhur brendlar bor, jumladan BMW, Mercedes-Benz, Audi. Oddiygina mashina sozlik sanoatining o'zi dunyoga juda ham mashhur hisoblanadi. Keyinchalik esa bu jarayon AQShga ham ko'chadi. Eski shaharlarning o'sishi, yangilarining rivojlanishi sanoatning joylashishi bilan bog'liq bo'lgan bevosita. Qayerda zavod, fabrika ko'p bo'lsa, mana shu shaharda insonlar borib yashab, u yerda shaharlashish, ya'ni shaharlarning rivojlanishi ko'p uchragan. 1853 yildan boshlab 20 yil davomida Fransiyaning poytaxti qaysi shahar? Parij shahri, ya'ni 1853 yildan boshlab 20 yil, 1873 yilga qadar qurilish maydoni bo'lgan. Ya'ni hozirgi Parij shahrining qiyofasi mana shu 20 yillik qurilish asnosida shakllangan. Qaranglar,
O'sha davrda bizlarda xonlik tuzumi edi O'rta Osiyoda asosan. Xiva, Buxoro xonliklari bunaqa shaharlarni qurilishga imkoniyat u darajada rivojlanmagan edi. E'tibor bersak, Paris shahri Toshkent shahridan musofaga 200 yil oldindagi shahar. O'sha paytda qurilish boshlangan. Paris aholisi 1850 yılda 1 milyon bo'lgan bo'lsa, 1880 yılda bu ko'rsatkich 2 milyon. 30 yil ichida aholi soni 2 millionga oshgan. Misol uchun O'zbekiston Respublikasining poytaxti Toshkent shahrida hozirgi kunda aholi 2 millionni tashkil qiladi. Hozir, ya'ni 2023 yilgi ma'lumotga ko'ra 2 milliondan ziyod, 2 million 200 ming kishini tashkil qiladi. Qaranglar. 250 yil oldin Paris shahrining aholi shunaqa bo'lgan. Solishtirish uchun ular bizlardan sanoat ishlab chiqarish, mashina sozlik bo'yicha juda ham ustunlab odlab ketishgan. Eski va yangi aristokratiya. Aristokratiya deganda kim nimani tushunadi? Aristokratiya bu zodagonlarga nisbatan ishlatiladigan termin hisoblanadi. Jumladan sizlar televideniye, umuman ijtimoiy tarmoqlar juda ham ko'p kuzatib borasizlar. Aristokratlar degan so'zni ko'p. Aristokrat market, aristokrat burger, zodagonlar. Yoki bo'lmasa aristokrat QVZ QVN jamoasi ham bor, bilasizlar. Demak, buning ma'nosi nima ekan? Zodagonlar jamoasi degan ma'noni bildiradi. Endi eski va yangi aristokratiya, ya'ni eski va yangi degani eski va yangi boylar qanaqa ko'rinishda bo'lgan? O'sha 19-asrning oxiriga kelib. Demak, avval asosan aristokratlar orasidagi nikohlar, ya'ni er-xotinlik munosabatlari, uylanish, erga chiqish munosabatlari o'z doirasida. Ya'ni faqat ular boy xonadonning qizidan qiz olishgan, boy xonadoniga uylanishgan. Shunaqa tartibda bo'lgan. Ular o'zlaridan past tabaqalarga qiz berishmagan ham, uylanishmagan ham. Aynan 19-asrning oxirlarida Yevropada shunaqa bo'lgan. Sizlar buni bilasizlar, dvoryan, markiza, senior, senorita, senior. Shunaqa tartibda amalga oshirilgan. Jumladan aristokratning farzandlari Oxford, Cambridge kabi universitetlarda ta'lim olishgan, ya'ni oliygohlarda. Oxford, Cambridge bilasizlar, dunyoning eng katta kuchli o'nligiga kiruvchi eng mashhur universitetlar. Bu Yevropadagi Oxford ham, Cambridge ham Buyuk Britaniyada joylashgan. Top 10 talikka kiruvchi eng rivojlangan oliygohlar hisoblanadi. 19-asrning o'rtalarida Buyuk Britaniya parlamenti Jamoalar palatasining 652 a'zosidan 489-tasi mulkdor, ya'ni boylar egallagan. Mulkdor degani katta yer egalari, fermerlar. 1906-1916 yillarda Buyuk Britaniya vazirlarining 3dan 2 qismi eng sara bilim yurtlari bitiruvchilari edi. Demak, ziyoli qatlam Buyuk Britaniyani 20-asr boshlarida boshqara boshlagan. Ya'ni davlat tepasini, vazirlar mahkamasini, parlamentini aqlli, ziyoli insonlar o'rnashgan. Yangi davr kishilari obro' talab, takabbur hisoblangan o'sha paytlarida. Keyingi qatlam bu aristokratiyadan keyingi qatlam bu o'rta qatlam hisoblangan. Erkin kasb egalari bular kimlar kirgan? O'rta qatlamga. Muhandislar. Kim nima qiladi ular? Muhandislar uning ismi nima? Ya'ni joyini tuzilishi muhandis degani biror bir zavod fabrikani qurilishini rejalashtiruvchi insonga muhandis deyiladi. Keyingi qatlam o'sha o'rta qatlamga kiruvchi keyingi kasb egalari ixtirochilar, kashfiyotchilar, shifokorlar, o'qituvchilar, ofitser, huquqshunoslar bular o'rta qatlamni tashkil qilgan. O'rta qatlam 19-asrning ikkinchi yarmida o'rta qatlam vakillari orasida ayniqsa huquqshunoslar toifasining obro'yi baland ajralib turgan. Huquqshunos bu advokat. Ya'ni ular insonlarning haqqini tanitishga, ularning huquqlarini himoya qiluvchi kasb egalari hisoblanadi. Bular demak, hamma zamonda ham juda katta obro'ga ega. O'quvchilar shu o'rinda sizga bitta maslahat. Agar huquqshunos kasbini tanlasangizlar, juda ham obro'li, bundan tashqari juda ham serdaromad soha hisoblanadi. Ular agar yaxshi huquqshunos bo'lsangiz,
hozirgi kunda yaxshi huquqshunoslar O'zbekistonda statistik ma'lumotlarga qaraganda oyiga 30-40 million so'm atrofida ishlab topishadi. Dollarda esa 2-3 ming dollar atrofida. Demak, huquqshunoslik sohasi juda ham serdroma soha hisoblanadi. Buning uchun sizdan qilinadigan talab tarix, ona tili adabiyot, endi huquq albatta u asosiy fan hisoblanadi va ingliz tilini yaxshi o'rganish talab etiladi. Keyingisi ishchilar sinfi, oddiy ishchilar zavod fabrikada 19-asrda 3 davlatda sanoat to'ntarishi yuz beradi. Sanoat to'ntarishi degani zavod fabrika ishlab chiqishga o'tiladi degan ma'no bildiradi. Jumladan bular AQSh, Buyuk Britaniya va Fransiyada sanoat to'ntarishi yuz beradi 19-asrda. Sanoat ishchilari o'sha paytda 12-13 million. Ya'ni zavod fabrikada ishlovchi insonlar. Misol uchun bizlarda mahallada, Boston mahallasida zavod fabrikada ishlovchi qancha aholi bor? Zavod fabrikada oshib borsa 10-15 ta. U ham bo'lsa biror. Zavodmi, fabrika? 10-15 ta ko'p emas. Hali hozir bizlarda asosan Xorazm viloyati agrar sohaga ixtisoslashgan. Sanoat ishlab chiqarishi bizda kam. Demak, ishchilar sinfi 20-asr boshlarida ishchi aristokratiyasi Buyuk Britaniyada umum ishchilar sonining 3dan 1 ni tashkil qilib juda yaxshi yashagan. Ishchilar, demak, Buyuk Britaniyada ishchilarga katta imkoniyatlar yaratib berilgan, ular yaxshi tarzda istiqomat qilishgan. Zavod. AQShda sanoat ishchilari soni jihatdan, ya'ni AQSh Amerika Qo'shma Shtatlari birinchi o'rinda turgan, uning sanoatida 10.4 million nafar aholi ishlagan. Germaniyada sanoat ishchilarining soni 1907 yilda 8.6 million kishini tashkil qilgan. Yollanma ishlovchilar ham bo'lgan. AQShda umumiy sanoat ishchilarining 3dan 2 qismi, Germaniyada esa ulardan ko'proq malakali ishchilar, ya'ni mutaxassislar bo'lgan, o'z ishining ustalari hisoblangan. Ayollar va bolalar mehnatiga ish haqi kam to'lanilgan. Fabrika ayollari asosan 13-14 yoshli qizlardan iborat bo'lgan. O'sha paytda, ya'ni 19-asrning 70-yinchi yillarida 1870 yilda o'rtacha ishlash davri, ya'ni sanoatda, industriyada ishlash davri 10-16 soat tashkil qilingan. 8 da ishga borsangiz, ertalab 8 da ishga borsangiz, kechki 10 da ishdan qaytasiz. Uyga kelaman degan uchun kechki 23:00 bo'ladi. Ovqatlanib yotasiz, 24:00, 6 da yana turish va yana ishga. Qanday qiyin vaziyatda ishlashgan. Misol uchun solishtirish uchun hozirgi kunga kelib ishchilarning o'rtacha ish soati haftasiga 5 kunlik ishlovchilar uchun 8 soat, 6 kunlik ishlovchilar uchun 7 soatni tashkil qiladi. O'zbekistonda aslini olganda haftasiga 40 soatdan oshib ketmasligi kerak idora, tashkilot, fabrika, zavodda ishlovchilarning umumiy ish hajmi. Lekin afsuski buning ayrim joylarda umuman iloji yo'q. Davom qildiramiz. Bu davrda, ya'ni 1889 yilda tashkil topgan 2-chi internatsional qiyin sharoitda ish olib boradi. Ishchilar sinfi partiyalariga ixtiyoriy majburiy tarzda birlashtiriladi. Partiyalarga birlashtirilgan o'sha davrda. Endi mana shu mavzu bo'yicha qisqacha atamalar bor, o'sha atamalarning izohlari bilan tanishib o'tsak, jumladan immigrant lotincha ko'chib keluvchi. U nima degan? Bir davlatdan boshqa bir davlatga doimiy yoki uzoq vaqt yashash uchun ko'chib kelgan shaxs. Immigrant. Ya'ni hozirgi kunda ko'pchiligingizni ota-onangiz qayerda? Rossiya Federatsiyasida ishlash uchun borgan. Doimiy yoki biroz vaqtga. Ular Rossiya aholisi uchun fan tilida nima deyiladi ekan? Immigrant deyiladi. Immigrant lotincha ko'chib keluvchi. Keyingisi industriya lotincha faoliyat, sanoat,
Xususən yirik sanayatını əngləduvçi ətəmə. İndustriya sözü. Ana ondan keyingisi migrasiya. Latınca köçəmən. U yoki bu dövlət əhalisinin bir hududdan başqa hududka yoki bir məmləkətdən ikinci məmləkətə köçüşü. Bu nə deməkdir? Migrasiya deyəndə əsasən Xorazm vilayətindən Toshkentə köçüb gələnlər migrasiya deyiladi. Cümlədən sentyabr ayı bilan may ayında viloyat bilan poytaxt o'rtasida migratsiya jarayoni kuchayadi. Ya'ni talabalar ko'chib boradi yoki ko'chib kelishadi. Shunaqa mafhum migratsiya. Bir davlatning ichida ko'chib yurish migratsiya deb nomlanadi. Urbanizatsiya. Bu degani fransuzcha yoki lotincha shaharga mansub degan ma'noni bildiradi. Jamiyat hayotida shaharlar hayotining, shaharlarning roli oshib borishi va rivojlanishiga aytiladi. Shahar, qishloq aholisi emas, shahar aholisining ko'payishiga urbanizatsiya jarayoni deb nomlanadi. Ya'ni shaharli, bizlarning tilda aytganda shaharli bo'lib ketdinglar deydi-ku. Ikkinchi internatsional. Internatsional degani inter degani natsional degani millat, inter degani xalqaro. Xalqaro sotsialistik ishchi partiyasini ma'nosini anglatadi. Bundan tashqari Italiyada inter nomli International nomli futbol komandasi var. Demek uning tarkibida chetdan kelgan futbolchilar ko'proq o'ynagani uchun ham international deb nomlangan. Qisqacha bugungi mavzuimiz mana shundan iborat. Uyga vazifa mana shu mavzu bo'yicha 10 ta savol tuzib kelish. Hozircha esa xayr.